Do'stlar, mana limon kanoklarimizni kesyapmiz. Xudo xohlasa payvandga. Hosiliga nechi baho qo'yasizlar? Buni qaranglar. 6 yasharlik bog'i hosilni qaranglar. Biz mana chirinkalarni olyapmiz. Egasi kelib qolmasin, qarab-qarab turing, kaltaga yeb ketmanglar. Mana uni qilganini qaranglar. Do'stlar, mana hozir olgani keldik. Заказ lar ko'p tushayotdi bu nokka. Limonka degan noklarimiz mana do'stlar. Hosilini ko'ringlar, buni hosilini. Xudo xohlasa keyingi yilga ham tayyor ko'chadi, bu yilga ham tayyor. Xudo xohlasa mana kesyapmiz. Mani ko'tarayotganiga ham rahmat daraxtni. Do'stlar, 110 kilo mana qaranglar. Mana sekin hosilni olyapmiz. Rangni qaranglar. Rang olganini. Layk bosamiz, do'stlar, videoni tanishlarga ulashib qo'yamiz. Limonka nok ekan, mana shunaqa bu uyimda bog' bo'lsin deganlar bittadan layk bosamiz, hozir ko'chatdan qilib beramiz. Rangni to'g'lanishini qaranglar buni. Endi mazasi borligidan do'stlar, qush ham mazasi borga qo'ygan. Qushlar yeyishni boshlabdi уже. Pishgani ancha bor do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar.